Mübarek Ramazan ayini qandoq kutib olamiz? Abdori Muhammad Yusuf. Bu yil ulug' Ramazan ayini masjidlarda emas, uylarda kutib oladigan bo'ldik. Har bir musibatni fursatga aylantirish qoidasiga asosan bu Ramazan ayida uylarimizni masjidlarga Ramazanning har bir soatini itkabga aylantira olamiz. Ramazonda oila a'zolarimiz bilan birlikda ibodat qilish, duo qilish, namoz o'qish, Qur'on va kitob o'qish orqali vaqtimizni ibodatga aylantira olamiz. Ulug' Ramazon oyini to'lib toshgan xushallik va to'liq bir tayyorlik bilan kutib olish har bir musulmon uchun sharafdir. Bu ay her bir musulmon uchun o'zining ma'naviyatini yuksaltirish, o'zida yaxshilik va go'zal axloqlarni yetildirish paytidir. Chunki Ramazon oyi Qur'oni Karim tushishga boshlagan, ming oydan yaxshi bo'lgan qadr kechisini o'z ichiga olgan, barliq oylardan ulug' bo'lgan, oxiratlik uchun oziq to'plashning eng yaxshi mavsumi bo'lgan, ruhaniylik bilan to'lgan bir muborak oydir. Hayotlik safari Allah Taologa ketib bo'lgan uzun safar bo'lib, odatda biz har qanday bir safarni davomlashtirish uchun yetarli oziq elib olishga muhtoj bo'lganimizdek, bu hayotlik safardimi oxiratligimiz uchun oziq elib olishga muhtojmiz. Ma'lumki, oxiratlikning eng yaxshi oziqi taqvolikdir. Allah Taala oxiratlik uchun oziq elib olinglar. Eng yaxshi oziqlik taqvolikdir deydi. Xuddi odatki safarlarimizda yo'l bo'yi oldimizga chiqqan may qochilash punktlardan mashinamizga may qochilab mang'inimizdek, Ramazon oyiga o'xshash maxsus ibodat mavsumlarida o'zimizni ruhiy oziqlar bilan oziqlantirib menishimiz intayin zarurdir. Roza insonning irodasini tavlaydigan, uningga sabrchanlikni, mehr shafqatni o'g'itadigan, uni kamolat darajalariga yuksaltiradigan tarbiya xarakterlik ibodat bo'lib, inson yilda bir oylik roza soyasida o'zining himmati va tirishchanligiga yarasha mo'l hosil oladi. Ramazon oyi Allah Taoloning rahmati mo'l yog'adigan, gunohlar mag'firat qilinadigan, bandalar do'zaxdan ozod qilinadigan ulug' oydir. Bu oy kelishdan avval Allah Taolodan bu oyga sog'-salomat erishtirishni tilab duo qilish, Ramazon oyidan qandoq qilib yaxshi foydalanib, Allohning rahmat va mag'firatiga erishish uchun plan tuzish. Ramazon kelganda bu muborak oyga sog'-salomat erishganligiga nihoyat xushal bo'lish, Rabbiga cheksiz shukr qilish. Balki bu Ramazon hayotimdagi eng oxirgi Ramazon bo'lib kelishi mumkin degan andisha bilan mumkin qadar ko'p ibodatlarni qilib olishga tirishish. Gunohlarga tavba istig'for etib, buningdan keyin taqvodor bo'lib, fazilatlik hayot kechirishga Alloh taologa va'da berish to'liq yaxshidir. Ramazon oyi ruhimizni tarbiyalaydigan, uni yuksaltiradigan bir maktab bo'lib, biz musulmonlar Ramazon soyasida axloqimizni isloh qilamiz. Gunohlarimizni yuyimiz, savobimizni ko'paytimiz, nafsimizni yig'ishni, o'zimizni kontrol qilishni va sexiylikni o'rganamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadiki, payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Kimki Ramazon ro'zasini chin iymoni bilan Allah Taolodan savob kutish maqsadida tutadi ekan, uning burun qilgan gunohlari mag'firat qilinadi. Bu hadisdagi iymoni bilan degan so'zning ma'nosi Allah Taoloning ro'za tutgan bandalarga ato qiladigan ajr va savoblar haqida qilgan va'dasiga chin ishongan holda ro'za tutsak deganlikdir. Ramazon oyi yana duolar ijobat bo'ladigan oydir. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: 3 xil kishining duosi rad qilinmaydi.
roza tutgan kishining iftar vaqtida qilgan duosi, adolatli podshohning va zulmga uchragan kishining duosi. Ramazon oyining sharofati va ulug'ligidan bu oyda ado qilingan umra xuddi haj farzini ado qilganga o'xshash savoblikdir. Payg'ambar alayhissalom bu haqda mundoq degan: Ramazon oyida ado qilingan umra savob jihatda haj qilganga o'xshashdir. Ramazon oyi Qur'on oyidir. Payg'ambar alayhissalom Qur'oni Karimning fazilati haqida mundoq degan: Allah mushi kitob bilan bir turkum kishilarning martabasini yuqori qilsa, yana bir turkum kishilarning martabasini to'van qiladi. Qur'on Karimning ulug'ligidan uning ma'nosini bilsin, bilmasin, uning lafzini tilovat qilgan odam cho'qim savobga erishadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda mundoq deydi: Shubhsizki, Allohning kitobini tilovat qilib turadiganlar, namozni ado qiladiganlar va biz rizq qilib bergan narsalarni Allohning roziligi uchun yo'shirun va oshkora sarf qiladiganlar hargiz kasat bo'lmaydigan tijoratni umid qilsa bo'ladi. Chunki Alloh ularning mukofotini to'liq beradi va marhamatidan ularga oshirib beradi. Shubhsizki, Alloh haqiqatan mag'firat qilguchidir. Az yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qur'on o'qinglar. Qur'on o'zini o'qiganlarga qiyomat kuni shafaat qilgan holda keladi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qur'on o'qib turadigan mu'min xuddi udrush degan mevega o'xshaydi. Uning purqi xushbo'y, ta'mi tatliq keladi. Qur'on o'qib turmaydigan mu'min xurmaga o'xshaydi. Uning purqi yo'q, ammo ta'mi tatliqdir. Qur'on o'qib turadigan munofiq rayhonga o'xshaydi. Uning purqi xushbo'y, ammo ta'mi achchiqdir. Qur'on o'qib turmaydigan munofiq yovi xamakka o'xshaydi. Uning purqimi yo'q, ta'mi achchiqdir. Shubhsizki, Qur'on tilovat qilish takbir, tahlil, tasbih va duodan afzal ibodatdir. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Alloh taolo Qur'on tilovat qilish va menga zikr etish bilan mashg'ul bo'lganlikdan mendan hojatini so'ranmagan bandamga so'raganlarga berganimdan yaxshiroqini beraman dedi. Allohning kalomi bo'lgan Qur'oni Karimning boshqa so'zlardan ulug'ligi xuddi Allohning bandalaridan ulug'ligiga o'xshashdir. Qur'oni Karimni anglashmi katta ibodatlar qatorida sanaladi. Alloh taolo Qur'on Karimda mundoq deydi: Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chaqda uni diqqat bilan anglanglar va so'z qilmasdan jim turinglar. Qur'onni o'qish, yodlash, ma'nosini tushunish, uni boshqalarga o'rgatish va uning ahkomlarini o'rganish ham amal qilish bilan shug'ullanuvchilar insonlarning eng saodatmanlari va eng sarxillaridir. Payg'ambar alayhissalom bir hadisida sizlarning eng yaxshinglar Qur'onni o'rgangan va o'rgatganlardir deb ko'rsatgan. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarni Qur'on o'qishni o'rganishga tashabbus qilib mundoq degan: Qur'onni mohirlik bilan o'qiydigan odam hurmatlik farishtalar bilan birga bo'ladi. Ko'kil qo'ysimi uni tasdiqda qiynalib o'qigan kishiga 2 hassa ortiq savob beriladi. Qur'on o'qiganda ko'z yeshi qilishning fazilati cho'ngdir. Payg'ambar alayhissalom bir hadisida mundoq deydi: Haqiqatan bu Qur'on g'amkinlik bilan tushdi. Uni o'qiganinglarda yig'lab turib o'qinglar. Agar yig'i kelmasa, o'zaro yig'lashinglar. Uni chiroyli ohangda o'qinglar. Kimki Qur'onni chiroyli ohangda o'qimaydi ekan, u bizdan emas.
Allah Taala farzandlarga Qur'oni Karimni o'qishni va uning ta'limotlariga amal qilishni o'rgatgan ota-onalarning mukofotlarini to'liq berguchidir. Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Kimki Qur'on o'qiydi ekan va uning ta'limotlari bo'yicha ish ko'radi ekan, Alloh Taolo qiyomat kunida uning ota-onasining beshiga quyoshning nuridan nurliq tojni kiygizadi. Qur'on o'qishning adablari bo'lsa tovandikicha. Birinchi, Qur'onni tahorat bilan o'qish. Qur'onni tahorat bilan o'qish shart emas. Shundaqdimi tahorat bilan o'qisi yaxshi. Ammo junub kishi yoki hayzdor ayol tahoratsiz o'qisi bo'lmaydi. Ikkinchi, Qur'on o'qishdan burun A'udhu billahi minash shaytonir rojim deb shaytonning vasvasa qilishidan Allohga sig'inib panoh tilash. Alloh taolo Qur'on Karimda mundaq deydi: Sen Qur'on o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilegin. Uchinchi, Qur'onni chiroyli ovozda o'qish. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'onni chiroyli ovozda o'qinglar. Payg'ambar alayhissalom yana bir hadisida Alloh taolo hech bir narsaga Qur'onni yuqori ovozda chiroyli ohang bilan o'qigan payg'ambarga quloq solganidek quloq solgan emas degan. To'rtinchi, Qur'onning ma'nosini bilmasimi, Alloh menga so'zlayotdi degan e'tiqodda turib, ixlos bilan o'qish. Ular faqat ibodatni Allohga xolis qilgan, haq diniga e'tiqod qilgan holda yolg'iz Allohga ibodat qilishga buyurildi. 5. Qur'onni Qur'on o'qish qoidalariga rioya qilib, ochiq, dona-dona o'qish. Qur'onni dona-dona ochiq o'qig'in. 6. Qur'onni eg'izni midiriltib o'qish lozim. Chunki eg'izni midirlatmay ko'nglida o'qish Qur'on o'qishga kirmaydi. Chunki Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni vahiy tushayotgan chaqda uni o'qishga oldirib, tilini midirlatishdan ma'ni qilgan. Buningdan chiqib turibdiki, tilni midiriltib o'qish uni o'qiganlik, ishida o'qish o'qimaganlikdir. 7. Qur'onni imkon qadar Qur'onga qarab o'qish. Qur'on bor yerda uni Qur'ondan o'qimay, telefondan o'qish yaxshi emas. Chunki Qur'onga qarashning o'zimi bir ibodatdir. Qur'onni zodi qanday o'qish kerak? Shaksizki, Qur'oni Karimni Alloh taolo menga so'zlayotdi, menga xitob qilyotdi degan his tuyg'u bilan, voyaga yetgan mas'uliyat tuyg'usi bilan o'qish kerak. Abul Hasan Nadaviy islom shoiri Muhammad Iqbol haqida mundaq deydi: Alloma Muhammad Iqbolning Qur'on tilovat qilish uslubi boshqalarning uslubiga qat'iy o'xshamaydi. U mushu uslubning barakati bilan Qur'onning halovatini eng to'liq tetiy olgan va uning soyasida huzurliq hayot kechirgan shaxslarning biridir. Alloma Iqbol o'zi to'g'riliq mundaq deb yozgan ekan: Men har etgini bomdod namozidan keyin Qur'on o'qishni odat qilib olgan edim. Har kuni dadam mendan nima qilyapsan deb so'raydi. Men Qur'on o'qiyapman deb javob berardim. Dadam har kuni shu bir xil savolni so'raydi. Menmi shu bir xil javobni berardim. Bir kuni men dadamdan: "Dada, har kuni Qur'on o'qiyotganimni ko'rib turib, yana mendan nima qilyotganimni so'rashdan zerikmedingizmi?" deb so'rab edim. Dadam: "Balam, men sana Qur'onni xuddi sana tushgandek o'qig'in demoqchi edim" dedi. Shuningdan keyin men Qur'onni xuddi Alloh taolo menga xitob qilayotgandek his tuyg'u bilan uni tushunib o'qiydigan bo'ldim. Uning parlaq nuridan va javharlardan mening she'riy asarlarim borliqqa keldi. Janobi Alloh taolo hammanglarning ro'zisini qabul qilg'ay.
yaxshi amallaringlarni o'z dargohida qabul qilg'ay. Amin.